Shu non olib kelish bilan uyga non topib kelish juda katta farqi bordi. Shu yoshligida non olib kelish uchun do'konga chiqqan bolalar hozir katta bo'lib non topib kelish uchun musofir yurtga ketyapti-da. Bir akaga savol berdim, ancha yildan beri musofirda yurar ekan. Qancha yildan beri musofirda yurasiz aka? Desam, boyagi aka 20 yildan beri borib kelib yuraman, deyapti. Qiyin emasmi, qiynalmayapsizmi desam, qiynalyapman dedi. Qiynalayotgan bo'lsangiz uyga qayting. O'limdan qo'rqmaysizmi deb savol berdim. Boyagi aka kulib, uyda 10 kishini qiynalganidan ko'ra musofir yurtda bir kishini qiynalgani yaxshiroq. Bir kishini qo'li qora bo'lgani yaxshiroq. Men o'limdan ko'ra ota-onamni, bola chaqamni, oilamni qiynalib yashashdan qo'rqaman deyapti. Musofirlarni o'ziga atagan bitta orzusi yo'qda. Yashirincha pullar yig'adi-da. O'zimga usti bosh olaman, bir joyga aylangani boraman deydi. Uyda bitta problema bo'ladi. O'sha pulni shunday beradi.